yer planetasidagi o'sha joyini, misol uchun kimdir Afrikani tanlagan, kimdir Amerikani, mana kimdir O'zbekiston. Biz O'zbekistonni tanlagan farzandlarimiz. Va tanlab tushib, u shu ota-ona orqali yer planetasiga tushadi. Ota-ona ko'prik xolos. U yer planetasida paydo bo'lishi uchun faqatgina ko'prik hisoblanadi. Mostda u o'sha osmondan sirasi tusha olmaganligi uchun, paydo bo'la olmaganligi uchun ota-ona orqali yer planetasida paydo bo'ladi va o'z missiyasini boshlaydi yer planetasida. Agar e'tibor bergan bo'lsak, kimdir ota-onasiz, o'sha farzandlar ota-onasizlik tanlagan, masalan, yetimlar yoki mana bolalar uyida detdomda katta bo'layotgan bolalar bular ota-onasizlik tanlagan, ota-ona orqali tug'ilishgan, lekin nimadir sabab bo'lib ota-onasiz o'sishga majbur. Bularni ham yo'li shunaqa. O'zlari tanlagan yo'l ota-onasiz katta bo'lishni tanlov qilishgan. Demak, farzand ruh va ota-ona orqali yer planetasida paydo bo'lib o'zini missiyasini bajarishga keladi. Va uni eng asosiy missiyalaridan biri o'sha anglash, sinovlardan o'tish, tajribalardan o'tish. Yer planetasi, bilasizlar, sinovli dunyo, imtihonlardan iborat dunyo. O'sha imtihonlarni anglab, yashab, o'tib ketish va yaratuvchiga yaqinlashish, yaratuvchi bilan yuzlashish. Shunaqa bo'ladiki, ba'zi bir farzandlarga juda ham yomon munosabatda bo'linadi. Misol uchun videoroliklarda ham ko'rib qolamiz-ku, yosh chaqaloqni ko'rgan bo'lsanglar, urayotgan bo'ladi. Urib tashlayotgan bo'ladi onasi. Yoki bo'lmasam, yosh bolalarni o'sha tashlab ketgan yoki qaysidir bola zvezda bo'lib, yulduz bo'lib tug'ilishi mumkin. Qaysidir mashhur odamlarning oilasida tug'ilishi mumkin. Bu ham ularning tanlovi. Kimdir o'sha bomshni farzandi bo'lib tug'ilishi mumkin. Yoki juda ham mashhur insonlarning qo'lida, mashhur oilada, boy badavlat oilada tug'ilishi ham mumkin. Bu ham ularning tanlovi asosida bo'ladi aslida farzanddan. Va nima uchun endi o'zimizga qaytadigan bo'lsak, nima uchundir farzandlarga o'sha boshida aytgandek, biz mol-mulkimiz emas, ular xuddi o'zimizning mulkimizga qaragandek qaraymiz bolalikdan. Misol uchun o'zimni ham qarasam, juda ham ko'p chegaralar bilan katta bo'lganman va 3 ta farzandim bor. Birinchi farzandimga shunaqa chegara qo'yganmanki, xuddiki u inson emasda, u xuddiki u qo'g'irchoqdek-da. U yo'qotib qo'yadi o'zini. O'zini boshqara olmaydi. Hech narsani bilmaydi, yiqilib tushadi deymiz o'sha bolalikdan. Ovqat yemasa majburlab yedirganman, kiymayman desa kiydirganman, pampers taqmayman desa taqtirganman. Judayam ko'p zapret bilan xuddi o'zimni mulkimdek qaraganman-da. Bu bitta menda emas, judayam ko'p insonlar shunaqa qaraydi. Katta farzandiga ham xuddiki haliyam boladek qaraymiz-da. 40 yoshga kirgan bo'lsa ham, 50 yoshga kirgan bo'lsa ham, faqat ota-ona bolaga qaragandek va ishonchsizlikda qaraymiz katta farzandlarga ham. Endi kichkinalarini aytmasak ham bo'ladi. Bu bolalar ramkada, chegarada katta bo'lgan bolalar albatta o'zini yo'lini topishda juda ham qiynaladi. Judayam, chunki ramka qo'yilgan-ku, bu mumkin emas, bu noto'g'ri, bunaqa qilma. Umuman erkinlik bermaydi.